Keyingi partiyalarimizga mana bunaqa Hisor 100 ga 200liklari keldi-yu. O'zi to'laveradigan. Telefon qilib ulgurib qo'yinglar. O'ta arzon, o'ta qulay. Ular bugun telefon qilgan odam ishi bitadi, ha? Xohlasa, inshaalloh, telefon odam ishini bitiraman. O'chirib olmaysan telefonni ish qilib? Men unaqa odam Kechki dasturlarga. Otam ul ko'rdimda xursand bo'lgan. Bo'ldi, gapiring. Otam Bitta gapirdi. ham telefon qiladi, aloqa Yarim chiqarsa. tog'on ham telefon qilsin. Ishi bitadi, ha? Ishini bitirmay 12 ta qo'ymayman. viloyatga Men bitta unaqa og'am erkak chiqarib bo'laman berasiz. deb turib, telefonimni o'chirib unaqa qolmayman. Soat 1dan 2dan telefon qilishsin, olaman telefonni. Yomon tushib ko'rib uyg'onib ketsam telefon qilaversin, ha? Eshitib turing, Yarim men kecha. uxlamayman, 1 soat uxlab olaman. 1 soat. 24 soat 1 soat uxlab olaman, mana shu yetadi. Bo'ldi. Telefon odamni ishini bitiraman. Bo'ldi, gap siz. Bittami, yarimtami telefon qilish olsin, jo'natib beraman. 13 ta viloyat, 12 ta viloyat bo'lsa, 13-chisiga ketdi. Bay baraka, telefon qilib aloqa chiqarasizlar. Kechki dasturlarga videoni ko'ring, haqiqatlarga dam beradigan. Haqiqiy tiniqlar, zo'rlari chiqadi. Videoni 2-3 marta ko'rgingiz keladi, ko'rganingiz zerikmaydigan video bo'ladi. Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka-ukalar, qo'llab-quvvatlab turganlaringni hammalaringni Alloh rozi bo'lsin. Gap yo'q. Shunchalik qo'llab-quvvatlab, like bosib, kommentariy yaxshi fikr qoldirib turibsizlar. Hammalaringdan xursandmiz. Bugun xudo xohlasa narxlar o'tgan safargidan ham arzon, o'tgan safargidan ham qulay qilib narxlarni o'ta arzon qilib beraman deyaptilar. Assortiment katta, yo'lda ham kelyapti hozir. Ular ham yetib qolsa, ularni ham bir qator videoga olib beramiz. Bu yil zotga, go'sht yo'nalishiga hamma turidan bor. Bemalol 24 soat telefonlarimiz yoniq, telefon qilib aloqa ochib ko'rasizlar. Azbek arzonchi, doim qo'ylar arzon. Birinchi partiyamizga ham o'ta udorlar, o'ta tiniqlari kelibdi. Like bosib, shunaqa chiroyli qo'y qidirib yurgan oshna og'aynilarga jo'natib qo'yasizlar. Azbek arzonchida doim qo'ylar arzon, ha, Azbek aka? Xudo xohlasa bugun Obunachilarga obunachilarga ishlayman, xudo xohlasa. Xo'p, like bosib tursa, otangga rahmat deb obunachilarga bugun qo'ldan kelganicha arzon qilaman. Assortiment ko'p bugun. Assortiment ko'p, O'g'il ha? qo'ylar bor. Qisqa qisqa qilib chiqarib beramiz. Imkon qadar, ha? Kerak yo'q, imkon qadar. Yetkaza olmaganimizda o'zlari Telegramlar tashlab beraverasiz. Ha, Telegramga menga telefon qilib, Telegramdan yetkazolmagan qo'ylarni tashlab bering desa, tashlab beraveraman. Xudo xohlasa birinchi partiyamizga egiz egizdan keldi. Egiz, patizokular keldi, Patizokular xudo xohlasa, ha? keldi. Bunaqa qo'y kelish kamdan kam. Kamdan kam, Chiroq ha? qoldi, oldim o'zi. Haqiqiy. Qo'ylar ko'rsatdim. Ishqibozlarga mana jo'natib qo'yasizlar. Haqiqiy egizni zo'ri poyi emas, bittasi emas, ikkitasi emas. Ikkovi bitta bir xil. Yoshlari ham ikki tishdan haqiqiy go'zal variantlardir. O'zi to'laveradiganlarni. Oling, baraka topasiz. Bugunga qo'ydi ko'p maqtamaymiz. Qisqa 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 video qilib beramiz. Nimaki qo'ralar to'la. Tez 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 buni ma'lumotlarni berib, tez harakat qilamiz. Nimaki yetkazolmaymiz. Serial bo'lib ketyapti. Videolar ham yarim soat, 1 soat bo'lib ketyapti. 10 minut, 15 minut qisqa va mazmunli video qilib beramiz. Bularni yosh oyligini aytdik, shishak. Bo'ylarini nechiga beramiz? Bo'ylar 85 80 ga olishaveradi. 80 plyus minusga 80 olaverasizlar, plyus bo'y minusga basi olaveradi, juni ha. yo'q, obunachilar juni bilan bo'lsa ancha aldaydi. Junini olib qo'yganmiz. Bir qator ukardorlar bo'lgan, bemalol olib borib сразу qo'chqor qo'shaverasiz. Eng muhimi narxlari qulay. O'ta qulay. Tiniq qo'zlar. Oling, baraka topasiz. Zotga ishlaysiz asosan bunda qarang, o'zi to'laveradi. Buni yoniga bolasi tushib qolsa 1000 dollardan kam sotmaysiz bittasini. Inshaalloh Xudo berib, avvalo Xudoy ekazak tug'ib bersa haqiqiy baraka zo'r bo'ladi. Ikkita bolasini narxini qancha deyishdi kerak yo'q. O'ta zo'r pul sotasiz. Tarbiyalab boqib qo'ying, rahmatini aytasiz. Buni ko'p maqtash kerak yo'q. Asosan hamma narsa narxida. Narxini necha pul qilib berasiz obunachilar? Qisqa qisqa qilib. Obunachilaringizga maslahat beraman, mana shu qo'yni olish qo'ysa yutadi. Men Narxini ayting, narxi Bugun arzon bo'ladi narxlar. 12 ta viloyatga bor, 6 million so'm, 6 million so'mdan qilib beraman. 6 million Доставка sini so'mdan ichida. Buni mard odam olaman deb telefon qilsin, yetkazib beraman. Yetkazib berasiz, Lozimli javob. Labizga endi sal o'tib berasiz. Savdo O'tib sunnat, beraman. ha? Telefon Mard odam qilsa menga telefon sunnati qilsin. bor. Azmi mana shu qo'yni yekasakdi, yoqib qoldim. Telefon qilsa ishini Bo'ldi. bitiraman. Gap so'z yo'q. Telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Mana bonusiga mana shu gaplarni qo'shib beraveradilar mana. Beraverman mana shu Bonusi gaplarni. ketdi. O'zim Qaranglar, yoqtirib mana obunachilar kelib beraverman. qo'yapti mana. Haqiqiy go'zali. Partiyalarimizga haqiqiy tiniqlar, haqiqiy zo'rlar. Arashanidan so'radingizmi? Bitta dollar rangi ham bor, hoji aka. Bir dona qo'chqor emasmi ekan? Bir dona qo'chqor, 3 dona sovliq. Bugun obunachilar bonus ham bor, ha. Qo'chqorni Bonus ham sovliq narxida qilib berasiz. Sovliq narxidan qo'chqor ham ketadi. Qirg'izistondan Qo'chqor ham ketaveradi, ha, maxsus xudo qo'chqor xohlasa. kelgan, ketaveradi. Mana shu qo'chqorni bir o'shanchi bir ko'rsataylikchi, men tushunib turaman. Bir qo'chqor o'sha bir obunachilar ko'rsatingchi. Yonini bo'lsinchi bir bunday bo'y bastlar videoda katta ko'rinaveradi. Shunda Ushlab tursangiz oldingizda aniq bo'ladi-da. Haqiqatini barra qo'ymas bular, qarang. O'ta go'zal. Sirg'ilar ham bor. Haqiqiy. Kalla joylashishini qarang. Hamma yog'i zo'r, xudo xohlasa. Agar bor, buni kuzga vaqt xudo xohlasa 1000 dollarlik qo'chqor bo'ladi. 1000 dollarlik, ha? Mana O'rtacha. shuni soliqlarni birga qo'shib yuboraman. Ketaveradi. Soliqlar narxida ketaveradi, xudo Soliqlar narxida xohlasa. ketaveradi. Nima ko'kingizni ham shuning bitta ko'kni ham bir ko'rsatingchi, olmoshlig'i bir bo'lsinchi. Dollar rang. Haqiqiy zo'r ekan, haqiqiy tiniq. O'ta zo'r. Oling, baraka topasiz. Zo'r. Ishqibozga tavsiya qilamiz. O'ta tiniqlari. Bu ikkinchi partiyamiz. Hop, ikkinchi partiya yoqdi desangiz, отдельный videolarni ham tashlab berarlar. Agar mabodo haligi videoda yaxshi ko'rinib hali bo'lmagan bo'lsa, bo'y bastlarni o'lchab tashlab, ishlarini, qolib ketgan ma'lumotlar bemalol berilaveradi. Telefon qiling, qiziqqan odam telefon qilsin, ishi bitadi. Bugun obunachilarga ishlayman deyaptilar. Bu to'rovini bir joyga bo'lsa obunachilar necha pul qilib berasiz? To'rov bitta ketsa, qo'chqor ham ichida ketadi. Qo'chqorning o'zi bo'lsa-chi? Qo'chqorning o'zi bo'lsa kelishamiz. Kelishiladi, ha? Eshitib turing. Monoqo'ch qo'yiladi, yig'ib olish o'zi oson emas. Buni bitta ikkita qilib olish. Menga bir partiya kelib qoldi, bir partiya sotaman. Bir partiya. Obunachilaringizga like bosib, otangga rahmat desa 5,5 milliondan ketdi. 5,5 million so'mdan 12 ta bo'ladi, ha? 12 ta viloyat bo'lsa 13-chisiga ham qilib beraveraman buni. 13-chisiga Qo'chqori ham ichida. Dollarga sotaman degan qo'chqor so'mda ketyapti. Bar baraka. Telefon qilib aloqa chiqaringlar mana. 5,5 million so'mdan 12 ta viloyatga dastlabkasi ichida ketaveradi. Qiziqinglar. Videoga hali ham like bosmadingizmi? Buni qo'zlarga like'ni 3-4 marta bosib yuboring. Televizorda bo'lsa televizorda bosing, kompyuterda bo'lsa kompyuterda bosing. Telefoningizda bo'lsa telefonda ham bosing. Prosta telefonda ham like bosib yuboraveradiganlar keldi-yu mana. Haqiqiy tiniqlari. Soni 5 dona. O'ta tiniqlari. Ha, O'zbekada xolasa. Bugun obunachilarga xursand qilar ekansizda. Вообще xursand bo'lganda ham atida xursand bo'laman. Nimagaki o'zimga yaqin qo'zlarni olib keldim. Uchinchi partiyasimi endi bu? Uchinchi partiyasi. Uchinchi partiyasiga. O'zimga yaqsa, obunachilaringizga ham yoqadi, bilaman. Tavsiya qilasiz, ha? Tavsiya qilaman. Xo'p. Nimagaki mono qo'zilar bor mana, mono qo'zilar. Kamdan kam keladi-da. Haqiqiy. 100ga 100. Haligi bo'lsa nima deydi? Sari. Sari bo'lsa 100ga 200ligi keldi. 100ga 200ligi keldi, xudo Kamdan xohlasa. kam keladi. Mana. Oling, baraka topasiz. Arashandan ham zo'rlari keldi. Arashandan ham zo'rlari. Buni sovlig'i 4 dona. Sovlig'i 4 ta. Sovlig'i 4 ta mana. O'zidan ko'paytirar. Bitta qo'chqori bor. Ushlab ko'ring, sovlig'i. Bitta sovlig'ini ham ushangchi. Hammasi почти bir xil ekanda, ha? Toza narsalar. Haqiqiy go'zal, qarang, baraka topasiz, haqiqiy. Ulgurib qo'ying. Sotilib ketgandan keyin sotilib ketdimi, turibdimi degandan ko'ra oling, baraka topasiz. Qo'chqorini bilan birga olib qo'ysa. Yosh oyliklari necha oylik ularni? Yosh oyliklarini 5-6 oylik. 5-6 oylik. 5 oylik deylik, 5 oylikka beraylik. Ammo haqiqiy baraka topib. Endi 5 oylik deganda hop, qanday tushunsa bo'ladi? 5 oy 6 oylikdami? 6 oylikka o'tgan 5 oylikka savdo qilaverasizlar deyapti. Nimaga? 6 oylik qo'zg'aganmi? Tug'ilganda tepasida bo'lmagan. 6 oylik desaki 5 oylik chiqmasa ham mabodo endi bo'y basiga qarab chamalayapmiz. Hamma ham haligi emasda, nima desa bu, uverim bo'lib gapirmay, nima uyimizda tug'ilmagan bu narsa. Halolini aytib sotaverish kerak. Bitta yog'i bor, lekin hani maktab o'quvchisi, 9-sinf, 8-sinf hammasini bo'y basti bir xil bo'lolmaydi. Bir xil odamlar bir 5-sinf bolalarni ko'rib 7-sinf, 8-sinf deysiz. Maktabni bitirganlarni ko'rib maktab o'quvchisi deysiz. Hamma narsa ham yosh oyligiga qarab haligi chamalanolmaydi-da. Hozir ekitish qo'ylar bor. Shular bilan teng keladi kerak bo'lsa. Ko'ring? Hammasini yosh oyligiga, bo'yiga nimaga emas. Sifat, asosan sifat o'ynayapti hozir. Sifatga ishlang, zotga ishlang, baraka topib bo'lasiz. Go'sht yo'nalishida ortish olib foyda qilib bo'lmay qoldi. Yo qo'yni ko'paytirish kerak, yo zotga boqish kerak. Go'shtga qiyin, chunki go'sht yo'nalishida arzonlashtirilgan go'shtlar kirgandan keyin go'sht yo'nalishida qo'y boqib foyda qilib bo'lmayapti. Shu gap rost bo'lsa, like bosib qo'yinglar. Lekin bizda go'sht yo'nalishi ham bor, kelyapti yo'ldan. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Yetib kelib qolsa, jumlani oldirib ertaga video qilib chiqazib beramiz. Bu 3-partiyamiz. Narxlari o'ta qulay, o'ta arzon. Nech pul qilib berasiz? Bitta gap gapiring. 5-10 obunachilarga. Narxlarni buni Qisqa ma'lumda qilib bering. Obunachilarni deb turing. Buni ertaga olib qo'yishsin, sotishga ham o'ylanishmaydi. Uyda olib ketaveradi Uyda ishqibozi. ketaveradi. Bunaqa qo'ylar kamdan kam. Uni kelishtirib beraman, xudo xohlasa 4,5 million so'mdan berishadi. 12 ta viloyatga dastlabkasi ichida qilib beraman. Bo'ldi. Bor 4,5 million so'mdan tortishish kerak obunachilar. Zo'r narx bo'ldi. Qo'y arzuradi. Oling, baraka topasiz. Videoda o'tkazib yubormaslikka shoshilmang. Yana bor, yana davomi bor. Ularni ham olib beramiz. Aka, to'qliqqa qiziqdingizmi? Mana to'qliqning haqiqiy 12 oyligi. 8 oy, 9 oy yo'qsa 4 oylik qo'zilamas. Videoda katta qo'y kichkina ko'rinadi, kichkina qo'y katta ko'rinadi. Boqing, baraka topaveradi. Haqiqiy zo'rlar, haqiqiy tiniqlari keyingi partiyalarimizga. Soni ham ko'p emas, 2 dona. Ma'noli va mazmunli. Videosini ham xudo xohlasa qisqa qilib beramiz. O'ta tiniqlar keldi. Oling, baraka topasiz. Eng muhimi yeb ichishi zo'r, sog'lom, garantiyasi bor. Yemasa, ichmasa, yo'talsa, nuqson bo'lsa almashtirib beriladi. Oling, baraka topasiz. Bo'y bastlari 75-80 uraveradi. 80 chiqarsa kerak, 75 ga ham savdo qilib olasizlar. O'ta tiniq. Bo'g'oz qisilligini nima deymiz, Azizbek aka buni? Bo'g'oz qisilligi. Mana shu narsa bilan. Shu narsaga uraverasiz, ha? Lekin qo'chqorga tayyor. Qo'chqorga tayyor. Qo'chqor sovliqda olib borishadi, bitta qo'chqordan qo'shib qo'yadi. Xudo xohlasa bolani olishaveradi. Bolani olishaveradi. Qo'chqorlar ham bor, xudo xohlasa. Qo'chqorlar ham bor zotqa. Zotqa. Kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qilishadi, yo'qolsa menga qo'chqor kerak desam, o'zim yetkazib beraman. Bo'ldi. Xo'p, bu qo'chqorga tayyor. Qo'chqorga tayyor. Og'ir narsa emas. Yemini yeb turgan. Yemini yeb turgan. Ha. Narxini ayting, narxini, narxi bilan maqtaning. Qo'yda nima qilasiz Narxi maqtab? bor, u ot bilan tuya emas. Gapiring, bitta 6 gap. million ham yo'q. Uni Bitta bonus qilingchi bugun bir katta. 6,5 ham yo'q, buni gapda eshitib turing. 12 davlatga qilib beraman. Ha bitta bo'lsa, ha ikkita bo'lsa. 5,5 milliondan berishadi, ha deb turing. 12 davlatga ketdi. Bitta odam ham telefon qilaversin, ha, bittasini yarimta odam ham telefon qilaversin. Bo'ldi. Men otam Labz, labz, ha? Labz, labz. Menda Bo'ldi. unaqa gap bo'lmaydi, esalasha gap. Bo'ldi. Bor baraka. 5,5 million so'mdan 12 viloyatga dastavkasi bor. Mana. Telefon qiling. Haqiqiy mardni gapi bo'ldi. Bitta ham telefon qilaversin. Mana shu bittasi yoqdi, Azizbek, qashqasi yo'q, nari, qashqasi yo'q deng, yetkazib beradi. Aka, mana bu kraska nima uchun deganlar uchun partiya-partiya qilib bo'lib-bo'lib qo'yganmiz. Bu kraska Qirg'izistondan yoki Tojikistondan kelyapti turgan chachilmagan. Realni borini gapirish, hatto tushungan tushunadi, bilgan biladi. Bilmaganlarga aytib o'tib ketyapmiz. Billarga, biladigan odamlarga shart emas. Bu keyingi partiyamiz mana. Ikkita qo'chqor, uchta sovliqmi shunda bular? Ha. Jami? Xo'p, ikkita qo'chqor, uchta sovliq. Ikkita qo'chqor, uchta sovliq. Haqiqiy do'rlar, nima? Boqqa odam baraka topaveradi. Tiniq. To'g'lidan o'tgan barra emas. 7-8 oylikka beraverasizmi bularni yosh oyligini? Ha, 7-8 oylikka olish. 7-8 oylik bo'y basidan qarab chamalab aytyapmiz. 10-15 kun nari berishi mumkin. Shunga bir oy razensasini aytilyapti. Chunki mana bu bilan buni bir oylik farqi bo'ladi baribir. Bu qo'chqor ekan, bu. Qo'chqor ablahat. Bu qo'chqor, ash qo'chqordan bir ishonch ko'rsataylikchi. Videoda yoningizda katta ko'rinadi. Varaqqa bitingchi mana egasan. Kengroqqa bir ko'rish vasin. Tabuna shular pul sanash hozir olsam sizga bir so'm pul topish, ha? Shunaqa. Ko'rib olamiz. Qarang, buni 5 tani bitta sotasizmi yo telefon qilgan odamni ishini bitirib, ikkita qo'chqorni maddenni beraverasizmi? Ablahat bunday. Xo'p, 5 tani olsa yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi, ha? Nimagaki, bitta kelgan. Bitta kelgan, ha? Sotsam yaxshi bo'ladi, ha. Uni Yaxshi bo'ladi, Ha. Ya endi telefon qilib, obunachilar hammani ham 5 ta qurbi yetmaydi. Ikkita qo'chqorni sotasiz be menga degan odamga sotasizmi? Sotaveraman. Shuni gapiring. Men otam so'kmaydi sotsam. So'ymaydilar Ha, aniq, meni ha? hech kim so'kmaydi. Otam Buni duluman deb qo'yan Otam chiqdi. duluma erkakman. Men uni sotib kim buni sotibsan demaydi menga hech kim. Demaydi. Ha. Gapiring, O'zimga besh haligi o'g'il, man bitta men. buni. Unaqa emas. Bitta ham sotaman, yarimta ham sotaman. Buni Yarimtani obunachilaringizga sotishdilar borib eshitib turing. bittani gapiring. Bitta qo'chqormi, bitta sovlig'imi kerak bo'lsa, ana shu ikkita qo'chqorim menga yaqib qoldi, yo'qsa uchta sovlig'im yaqib qolsa sotaman mana uni. Gapiring. Hammani og'amga bitta tavsiya qilaman. Xo'p, 12 davlatga ablahat 4,5 milliondan ketdi. 4,5 million so'mdan 4,5 ketdi, ha? million 12 davlatga dastavkasini o'zim qilib beraman. Telefon qilib aloqa Barbar aka. chiqarsizlar. Donaga bo'lsa kelishiladi. Pilis milislari bor. Telefon qiling, ishingiz bitadi xolasa. Partiyamizga ham haqiqiy kutgan garz uradigan, puli ham, o'zi ham haqiqiy xil tushadi. Qaysi partiya yoqdi, qaysini olaynikin deb o'ylanib o'tirganlarga mana ikkita sovliq, bitta qo'chqormi Azizbek aka shunda? Shunaqa. Bir dona qo'chqori bor, ha? Bir dona qo'chqor. Qo'chqorni ushlab ko'rsatingchi bir obunachilarga. Sal ishlangchi obunachilarga. Mana mana Obunachilarga like bosmayapti obunachilar. mana shu qo'yda mana ko'r, savdo qil ol degandan ko'ra Obunachilaringiz like bosib tursin, mehnatga hech bo'lmasa. mehnatga bosishga Xudo xohlasa bugun ham like arziydi. Bossin mana. O'ta tiniq, ha? Haqiq ishqibozga Nima tavsiya deyapti bu qilamiz. Obunachilar. Haqiq tinig'i. Men o'zim buni qidirib yurib keldim. Qidirib yurib, ha? Like bossin. Hop, bu ikkovi sovliqmi shunda mana ikkalasi? O'tib Ikkovi ketaman sovliq. deyaptimi bular? Qaytaringchi. Ikkovi Sal- sovliq. Ikkita sovliq, bir dona qo'chqor mana. Qo'ylar ham chorsaqdan baqa yugurib ketyapti. Chunki soni oz. Eng muhimi soni oz. Shunday oxirgi partiyani jo'natib yuboring, oldim Azbek deganga yoqaveradi. Yosh oyliklari necha oylik ularni? Yosh oyliklar ablahat 5-6 oylik. 5-6 oylik variantidan bo'ybastlarni nechiga beramiz? 70 ga olib olsin. 70 plyus minusda olaverasizlar. Bunisi plyus bo'lsa, unisi minus bo'lishi mumkin. Videoda aytib ketyapsiz. Imkon qadar kelib ko'rib oling, yo'qolsa jo'natib yubordim deb ortiqcha gap so'z bo'lmaydigan qilib o'zingizga verin bo'lib telefon qiling. Telefon qilgan odamning ishi bitadi. Qarang, bu narxini nechi puldan deysiz obunachilarga? Narxini Narxini ha. Hop. Bitta ayting. Hammasini olaman deyishgan, ikkita sovliq, bitta qo'chqor olaman deyishsa, ha deb turaman. Bittaga ayting. 4 million 200 dan. 4 million 200 dan. Qo'chqorni olaman o'zini deyishsa, 4,5 millionga beraman. 4,5 million. Ha. Endi qarang, 4 million 200 dan olibdim. Qo'chqornasi 300 ming qo'shilyapti. Sovliqlarni olsa-chi? Sovliqni olsam deb qilaman. Tushasizmi? Bonus bormi? 204 beraman. 200 dan 4 milliondan 4 sovliqlari million bo'ladi so'mdan shu. sovliq bo'ladi. Qo'chqori 4,5 million so'm. Qo'chqor 4,5 million bo'ladi. Xo'p, ikkita sovlig'i 4 million so'mdan. 4 million. O'n ikkita Hammasini viloyat olaman qilasiz deyishgan bor. Uchovini olishgan odamga bor-ku. 4 million 200 dan qilib beraman. 4 million 200 dan bo'lsa qarang 12 million 600 bo'lyapti. Bo'lib bo'libga 12,5 million aytyapsiz. Endi abla sovliqlarga o'tib beraman deyapman-ku. Bo'ldi. Yo'q, qarang. Ha, ha. 12,5 million ekan shunda, ha? 12,5 million. 12,5 million, 12,5 bo'ldi. millionga 12 ta viloyatga ham bor dastlabki. Bo'ldi. 12 ta Bar barak yonimdan qilib beraman. Aloqa chiqaverasizlar. Like bosib qo'llab-quvvatlab turinglar. Xolos keyingi partiyalar ham kelib Voy, qoldi. bunday Ularni qilamiz. jurnal oldirib sizlarga chiqarib beraylik. Ilojini boricha katta ko'rinadi qo'y videoda. Kelib ko'rib olishsin, ha? Kelib ko'rib olishsin. Ertaga qo'y borgandan keyin uka bu kichkina ekan desa menga tatimaydi. Bo'ldi. Obunachilar meni tushuninglar. Videoda sal kattaroq ko'rinadi. Oldindan aytib qo'yyapman obunachilar. Telefon qilsin, ishini bitirasiz, Omad xolos. telefon qilsa ishini bitiraman. Bo'ldi, gapsiz yo'q. Kelib ko'ramiz deganlar Telegramga lokatsiyani losini yozsangiz bo'ldi, Lasini ham tushadi. basini ham tashlab beraveraman. Haligisi yo'q. La deyishsa to'g'ri meni uyimga olib keladi shayga. Erinsangiz lokatsiyada yozishga L deb yozing. Ha, Ha. o'zi shayga olib keladi. Bo'ldi. Xudo xolasa e'tiborlaring uchun rahmat obunachilaringizga. Bundan keyin to'xtamaymiz. Hozir 50 ta qo'chqor ham kelyapti yo'lda. Buni ertaga chiqaramiz qo'chqorni. Qo'chqorni ertaga chiqarib beramiz. Buni bitta hazm qilaylik. Bo'ldi. Ha.